Bo'ldi onajonim. Xo'p bo'ladi onajon, sizlar kelaveringlar. Men o'zim sizlarni kutib olaman, bo'ptimi? Aha, xo'p bo'ladi onajon. Bo'pti. Mayli. Xo'p. Mohira? Xola bi. Biyaq kelgan? Hozir. Menga qara. Tez tayyorganligingni ko'r. Hozir 1-2 soatdan keyin onajonim bizani ko'rgani kelar ekanlar. Voy, rostini, muncha zo'r. O'shada zo'r bo'ldi mana. Men hozir bozorga boraman deb bozorlik qilib kelaman. Sen bilan birgalikda onajonim yaxshi ko'rgan osh pishiramiz deb onajonimni yaxshi kutib olamiz, xo'pmi? Kayfiyatlariga qaraymiz. Keyin kechqurun u joyga chiqib aylanib kelamiz, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi, zo'r ko'rsa xursand bo'ldim. Joni omon bo'lsin, bo'pti. Sen tayyorgarligingni ko'r. O'zing ehtiyot qilgin. Men bozorga borib bozorlik qilib kelay. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Yaxshi bo'lib keling. Ehtiyot bo'ling, xo'p? Xo'p. Juvonim kelib ketdi bular. Onasi ham kuyurayotganda uy yo'qmi bularni? Xo'p, azizlar, kinoni o'tkazib yormay turing. Zo'r bitta hayajonli daqiqa menga. Bu Saudiya Arabistonining Kisva zavodida ishlab chiqarilgan haqiqiy kaba posh hisoblanadi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb yozilgan. Pastiga esa zikr yozilgan va eng pastiga esa Allohning lafzi yozilgan. Mana shu sovg'ani bizga hadya qildilar. Mana shunaqa hadyani bir insoningizga, yaqiningizga bersangiz bu juda zo'r sovg'a. Butun umr esda qolarli sovg'a. Aytmoqchi, muddatli to'lov ham bor. Bu sovg'ani kimgadir hadya qilmoqchi bo'lsangiz, olcha.uz platformasidan yoki saytidan yo bo'lmasa kisva.uz Instagram profilidan xarid qilib sovg'a qilishingiz mumkin. Linkni, silkani biz kinoyimizni opisaniyasiga yozib qoldiramiz. Bemalol kirib xarid qilishingiz mumkin. Yo bo'lmasa quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Jonim tepib ketdi bularni ishi ham. O'zi yaqinda kelib ketdi. Uy yo'q, o'xshab kevoluradi, kevoluradi. Ishni qilib charchab ketaman men bularni. Qo'yniga qara. Osh ovqatini qil. Qaynona. Ana qondan o'zlari-yu. Alo. Assalomu alaykum hoji. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat, o'tiramiz. Ha, ha, kevuringlar, kevuringlar, sizlarni kutyapmiz o'zi hoji. Ha, opajon, nima olmoqchimisiz? Ayo, olavering, bemalol. Eshigimiz har doim sizlar uchun ochiq hoji. O'g'lingizlarmi bozor chiqib ketdilar? Hmm. Bo'ldi, bo'ldi, kutib olamiz. Kelinglar, yaxshi ko'rgan ovqatlaringizni qilib kutib o'tiramiz. Xo'p, ehtiyot bo'ling, yaxshi kelaveling. O'zi yetmagani, yana qizini ham ko'tarib kelyaptimi? O'zi kelib ketganiga 3 kun ham bo'lgani yo'q. Kelar ekan, hadi bek, tovba qildim. Qattan ham kelin bo'ldim o'zi shularga. Ko'sta emasin. Bir kunda 100 dollar va 500 ming so'm foydaga qoldi. Ha, xudoga shukr. Adasa? Opamning bolasini ozgina mazasi bo'lmayotgan ekan. Shunga 500 mingini qarz so'rashgan deb tura olasizmi bo'lsa agar? Xotin jon deb berardim. Faqat hozir imkoniyatim, sharoitim yo'q, bilasan. Uning ustiga oylik hali olganim yo'q. Bo'lmasa jonimni ham berib yuboraman-ku. Sani opang bu mani opam degan gap. Sani opangning o'g'li bu xuddi o'zimning o'g'lim degan gap-da. Faqat hozir imkoniyatim yo'q-da, onasi bo'lmasa jonimni ham beraman-ku sizlarga. Qarz ko'tarib odamlardan qarzga botmayman hozir onasi. Opang bir amallab tursin. O'zim ham hozir mana bir 3-4 daqiqa oldin kimdan qarz so'rasam ekan deb o'ylanib o'tiruvdim onasi. Xo'p, mayli, puliz yo'q bo'lsa, siz ham qiynalmang. Opam ketaman, boshqa joydan topib ko'rar. Mayli. Xo'pda, da screen choy ichib olamiz. Xo'p, xo'p, hozir. Tuba qildim. Endi bir kam seni opangni butun urug'aymog'i bilan boqishim qoldi. Men bir pul ishlamasligim kerak ekan-da. Opasini o'g'liga berguncha undan ko'ra choyxonani o'tkazganim yaxshi emasmi? Galim kelib qoldi.
bitti narsani aytish esimdan chiqdi-yu. Oxira. Qo'la be. Menga qaragan, anu meni kiymaydigan kiyimlarim bor edi eski. Keyin unisiga bir ikki marta kelganimdan keyin kichkina bo'lib qolgan kiyimlarim bor edi. Uchalarni hammasini yig'ib bitta salofanga joylab qo'ygan bo'pdim. Hanu jiyanim bor, vazina qiynalib qolgan. O'shanga beramiz. Voy, to'g'ri o'ylasiz adasi. O'zi ham rosa qiynalib qolishga savob ham bo'ladi. Bo'pti, xo'p, men ketdim. Xo'p, yaxshi bo'lib keling. Xo'p. Yap-yap-yap. Bervaring, bervaring, butun dunyoingizni sotib bervaring. Tovba qildim. Uyni ham sotib o'shalarga berib yuborish kerak o'zi. Planchi yo'qshi, tovba qildim. Hamma narsa ham shunaqa tashlasa-da. Keling, aka, xush kelibsiz. Rahmat. Charchamasangizmi, aka? Rahmat, rahmat, aka. Keling, aka. Voy, ko'zi tegmasin, zo'r. Suv choy nima ichasiz aka? Yo'q, hech narsa kerak emas aka, rahmat. Xullas, endi aka oldingizga kelishimdan maqsad asha sizni tur firmangizga kelgunimgacha bir 3-4 ta tur firmalarini ko'rdim. To'g'risi menga ozgina ma'qul kelmadi. Ikkitasi mashinnikka ham o'xshadi-da. Shuning uchun qaradim, izlandim, qidirdim, Tanvir degan tur firma chiqib qoldi. Shu ekanda keldim. Endi sizlarda ham bir bilmoqchi edim. Shu 6000 dollar pulim bor aka. Xo'p. Ota-onamni jo'natmoqchi edim. Qanaqa bo'ladi? Nima qilsak bo'ladi endi? Xo'p bo'ladi aka. 6000 dollar juda ham umr safari uchun katta summa hisoblanadi. Bizda hattoki 6000 dollarga bir kishi emas, 4 kishi umr safariga olib borsangiz bo'ladi. Xo'p, bizda standart, komfort va premium paketlarimiz ishlab chiqqanmiz. Xo'p, aka, standart paketingiz 1250 dollardan boshlanadi. Shu 6000 dollar pulingizga 4 ta yoki 5 ta odam umr safariga olib borishingiz mumkin. Qanchadan? 1200 dollardan? 1250 dollardan boshlanadi. Shunchalik arzonmi? Juda shunchalik arzon va sifatli paket ishlab chiqqanmiz. Bu standart paketimizda Madinada 400 ta mehmonxona bo'ladi. Makkada 500 ta mehmonxona bo'ladi. Madinada ham, Makkada ham ikki mahal ovqat bo'ladi. Xona bo'ladi. Yo'q. 14 va 10 kunlik standart paket 1250 dollardan to'g'ridan-to'g'ri parvozli. Demak, reyslar ham to'g'ridan-to'g'ri bo'ladi. Albatta, to'g'ridan-to'g'ri bo'ladi. Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Madina shahriga qo'nilar ekan. Zo'r. Madina shahrida 4 yulduzli mehmonxona. Makka shahrida 5 yulduzli mehmonxona bo'ladi. Ha, Makkada 5 yulduzli. Bu anaqaga Masjidun Nabaviyga yaqinmi aka? Masofalar unchalik uzoq bo'lmaydi. 100 metr, 200 metr masofada bo'ladi. Makkadachi? Makkada 800 metr masofa bo'ladi. Qoyil, lekin 1550 dollarga o'shani mashhur soat mehmonxonada qolib, ibodatni bemalol qilsa bo'lar ekan. Albatta, xuddi shunday. Gap yo'q, lekin qoyil. Bundan tashqari bizda, xo'p, soat majmuasi xohlaganlar uchun komfort va premium paketlarimiz ishlab chiqqanmiz. Xo'p, bu paketimizda mehmonxonalar 5 yulduzli bo'ladi. Makka shahrida hammaga mashhur soat majmuasidagi Sis Hotel Makka va Sis Hotel maqom mehmonxonalari beriladi. Hozir shunda 1550 dollardan ikkita bilet oladigan bo'lsam 3100, 2900 dollar yonimda qoldi. Zo'r aka, barcha zo'r aka. Aka, sizlarni tur firmalar. Yana soat mehmonxonada. Menga yoqdi mana shu narsa. Qarang. Bo'lmasa, o'sha 1550 dollarligingizdan ota-onamga bitta bilet qilib berasiz. Bo'ldi, inshaalloh qilib beramiz. Bir minut aka, bir minut. Bo'ldi, bemalol aka. Telefon bo'lib qoldi-da. Bemalol aka. Hozir. Alo. Onasi tinchmisan? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmisan? Tezroq gapir, nima bo'ldi? Men Tanvir degan tur firmaga keluvdim hozir. Tinchlik. Ota-onamni umraga jo'natmoqchi edim. Ha, yig'ib qo'ygan pulim bor edi-yu. O'shanga bitta bilet olib berib, yo'llanma olib berib, ularni jo'natay, ibodat qilib kelishsin deb otdim. Qayerga qaragan onasi? Hozir seni ota-onangga qo'shib jo'nata olmayman deb baraka topib, bilasanki, o'zi 4000 dollar pul yig'ib qo'yganman. Tushunasanmi? 2.5 ming dollardan ekan mana bitta yo'llanmani narxi. Aka, 4000 dollar hozir berib turaveray, yana 1-2 kunda 1000 dollar ubikimdan qarz olib berib bo'lsa ham ana qilib beraman, olib kelib beraman sizlarga deb turib, qarzga olmayman, tushunasanmi? Hozir ozgina sabr qilib turgan onasi, bilasanki, seni oyijoning bu mani oyijonimdek bir xil. Onalarimizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman.
Bilesin ki, ajratmayayım ben. Fakat az yine hazır şaraitim bu mekal. Bu yıl ben ayım bile adam yönettiriyle, kengil sana ayım bile adayını birge koşup yönetemez. Ama... Bıptı, ha, bana sınayın çerçeve. Bıptı. Okey, ben ona kılıyla. Şu bir haftan içinde, yok ki 10 gün içinde yönetse o mı atanam? Olaydı inşallah, çıralı kıberemiz. 1.550 dolarlı yollanmayızda atanamge bitti bitti kıberaz. Ha, olaydı ki, umur içindeki umur kollanma verirlerdi. Hop, keyin alohida hammaga bir xil qilib nimcha beriladi, to'g'rimi? Nimcha berilgandan keyin o'zini somkasi beriladi, to'g'rimi? Hammaga va bejik beriladi hamda malakali ellik boshi biriktiriladi. Pul bo'lmasa men sekin to'lovlarni qilaman, aka. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, aka. Bemalol. Rahmat. Sizga sog' bo'ling, aka. Joni zamon bo'lsin. Rahmat, aka. Safarim bor bo'lsa. Rahmat, aka. Xo'p bo'ladi, aka. Sog' bo'lingiz. Tuzro narsam yo'q televizorda. Yana kim ekan? Yana shu paytda. Hozir. Hozir. Voy, o'rtog'ing Sojon yaxshimisan? Ki. Yaxshi o'tiribsan. Rahmat, xudoga shukr. Tuzumsan? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, vazirga o'tirdim o'zda. Kechirib qo. Qanaqasan zerikmay o'tiribsan? Ha, rahmat Xudoga shukr. Seni bir ko'rib ketdi dedim-le. Ha, yaxshi ish qilsa-chi, zerikib o'tiruvdim o'zi. Ke, o'ta qol. Ha. Men kelayli o'zingdan farzanding yaxshimi? Yaxshi. Hammasi yaxshi. O'tiribdi, hamma yaxshi. O'zing qanaqasan? Ha, yaxshi, rahmat Xudoga shukr. Yurimiz-a biza ham. Nima yengilikli o'zingda yana hayotingdan gapir endi. Qas, to'xtab tur 5 minut. Erim telefon qotdi. Alo. Xola, assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshi bo'lasizmi? Qizil ko'ningizmi? Ha, sotib turing, men qarab beraman, xo'p? Ha. Mana qarab olmay hozir. Mana bu topa olmayman, ne adasi? Qarab olma hozir. Voy, adasi qarab ko'rdim, hech qatta yo'q ekan. Ha, hamma yoni qaradim. Ishxonangizga tashlab kelgandirsiz deb balkim. Ha, xo'p. Bo'pti, qarab ko'ring. Xo'p, yaxshi, sen charchamang. Voy, o'rtoq, nima bunaqa deding? Voy, hozir sani tashlab ketgim kelmadi. Hozir gaplashib o'tiribmiz-ku. Ularga hozir bor deganim bilan uyga kelishga to'g'ri keladi. Sen ham o'tira olmaysan bemalol. Voy, men qo'rqib ketdim sani qilayotgan ishlaringga hal bilib qolsa-chi? Voy, bilmaydi, bekitib qo'yaman kegularchi. Ha, mayli. O'zingdan gapiray. Rosa sog'onib ketdim. Sinfdoshlar bilan ko'rishib turibsizlarmi? Ancha bo'ldi bo'lmadi. Yo'q, ancha bo'lib ketdi ko'rishganimizdan. Sen ham bormayapsanmi? Yo'q, vaqtim bo'lmayapti. Bir borsak bo'lar ekan-da, yozib ham borsan. İnşallah da xolasa. Mazza qilib o'tirib kelamiz. Muhta xolasa boramiz. Voy, o'rtog'sang o'tirib turma, choy poylab olib keling, mazza qilib keyin gaplashib o'tiramiz, ha? Bo'pti, ha. Bo'pti, o'tirib tur. Ay, ko'yniga. Voy, yuvdim-ku. Hozir uydaligini ko'rsa, boshimni qotiradi, mung'isin qilib. Ana yo'q, ishxonada qolib ketganmi, qolib ketgan. Adasi ketdi-ku? Adasi, nima yotib oldingiz? Bo'yi dedingiz-ku, oyiniki o'zim bora olib kelaman dedingiz. Tayyorlanib kutib o'tiribman sizni. Ay, onasi mazam bo'lmayapti-da, nimagadir boru. Shunaqa boshim qattiq og'riyapti, qolsizlanib ketyapman, bor qo'llarimni ham zo'rg'a ko'taryapman. Bugun onajonning oldiga bora olmayman-u, menimcha onasi o'zing borib turaver, boshqa biron kun o'zim olib borarman. A shuni vaqtliroq aytmaysizmi? O'zim borib kelgan bo'larim bu paytgacha. Nima deysan endi, qara, sog'liq mani qo'limdagi narsa emas-u. Mazam bo'lmasa mana aybim emas-u, onasi
Ben sanki canımı verir ki tayyorman bile sen o. Sana anayım bu, bana anam diye yap ki. Rüsle hazır sağlığım bu mu yaptı. Sel çerçedim benim bela. Devlin emas bitti mi bilmiyim ben. Kullas katımdır ağrı vattı de. Çünkü o zaman bugün amellep dur, bağırıp durgen. Ben başka bırakıyorum, abarar mı? Ha, bu nasıl gerekmez mi darıp bağırı? Yo, hiç nasıl gerekmez. Şimdi kez yine demezsem benim çoğut gitse gerek. O zaman amellep dur. Bıktı bulmasam uzun bağırıp gelme. Bu nasıl gerekmez telefon kılıyor, ha? Hop. Bıktı, yaşadın. Bıktı, hop, rahmet. Vay, ne zaman mı yaptı? Vay. Şu kayağım ağrı vattı benim evvelim, lakin ağrı vattı de. Alo. Ortak alıyorsan tinçimize. Ya beymen ol yapır ol. Ne buldun? Yok he. Ha bugün balla bilen kontrma mı? Ha buldu. Vakt topa mesele için bile sanki. Ha keçe yine yut kısık koygenler yine alamı hop getip indi bugün yine oyun kımak için bizimle. Hiç kaçam yutamayız senle. Senle var ki uz peşenelerin yaz varışların gereği yut kızadığın ses tafımız. Biz sizlerge hiç kaçam tinkimiyemiz de yaz koşuların gereği. Yo, mayakara sen ona karlama. Ona karkarlık kımaya. Keçe kurdum ben akelaniyem. Bize götken sefer yapar o dükkan. Senle bile kuzum yuvu oynayayım. Hem de o da keçe kırsam. Trufke kıl yürüşken eken. En zorunu yap ki, zorunu yap ki. Haklasın 10 kişileşip hep geliyle. Biz uşa 5 gibi iş uzunmuz. Ha bu oldu, 1 saatten ki görüşemiz bu mesela. Ha bu da kare, sen gibi de yapımı unutup koymayın. Hop, eslep ko. 1 saat size de trenofke gibi muhlet veriyemiz. Bar günüm için trenofke kıpırıyla bu da. Bu da. Yüz kullarımı yuvay. Bugün oyun dahşet buladı. Ne yapıyorsun? Siz mi misiniz? Doğru şükür. Rahmet aki. Uz yaşlı mısınız? Yaşlı ki oldunuz mu? Rahmet. Doğru şükür. Uz yaşlı mısınız? Ona, adam. Kamerlik. Salam doğru işte. Salamet. Buluşsun. Şimdi aki, benim sizi gelişinizi vahleri olabilmem ben de. Bu mesela hocayınımdan ruhsat top keken bulardım. Siniz, kip ketin, akam keldiler deganiga bir ro'yga shunda ruxsat olib keluvdim hurmatingiz yuzasidan aka. Aybga buyurmaysiz, ishga bormasam bo'lmaydi. Xudo xolisi bir vaqt topib o'zimiz alohida ko'rishamiz. Rahmat shunchalik e'tibor berib kelganingizga. Vaqt ajratib. Joningiz omon. Bir o'tiramiz unda xudo xolisi. Xudo xolisi o'tiramiz aka. Xayrlashmadi, ko'rishamiz aka. Xo'p bo'ladi. Salomat bo'ling. Mayli aka. Hozir aka kuzatib keling. Mayli adasi yaxshi borib keling. Rahmat. Menga qaragan onasi haligi kiyimlarimni yig'ib qo'ygan. Ulanı ben ciyanımı veremem dedim. Şunları alıp çıkıp vereyim. Yıkıyken basayım. Az yolma yol taşa botup getirdim ciyanımı. Halide o kimler izleyici? Pasi koşunumuz var ki. O şöyle alıp çıkıp vereyim dedim. Kınar ki öyle ki. Ulayım. Ulayı verdiğim mi? Ben ciyanımı veremem de bana koyuyordum de. Ha bu bittim öyle. Uyuyam kınar ki. Koşunumu verdim de mi? Ciyanımı verdim de mi? Var bir kere isteyem sevap var. Böyle. Qo'shniga bergan bo'lsang, jiyanimga o'zim biramanlar, boshqa narsa olib beraman. Bo'pti, xo'p, mayli ketdimman. Aka, mayli. Mayli, ukam. Xo'p, bo'la, charchamang. Ehtiyot bo'ling, yaxshi etib oling. Xo'p. Aka, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Kesinim. Kuzatib oldingmi? Ha, kuzatib oldim. Qalaysan o'zing? Yaxshi, xudoga shukr. Xursandmi? Alhamdulillah. Jiyanlarim yaxshimi? Rahmat. O'z yaxshi kelib oldingizmi? Bormaysan, ha? Boraman, inshaalloh. Aka, joy hozir 1 minut. Ha, bemalol. Bemalol. Akijon, men buni kuyovizlar beruvdilar. Bir ikkita kiyimlari ham yangi. Orasida kichkina kelib qolganlari ham bor. Jiyanlarimizga berib yuborgan dedilar. Shunga berib qo'yarsiz? Ha, ha. Rahmat senga shunchalik e'tibor berib olib qo'yganingga. Rahmat. Ko'p baraka topsin. Hozir akijon, yo'q masalan, osh ovqatlarni olib kelaman, keyin mazza qilib o'tiramiz, xo'p?
Vay mama koyneyini çöyleligin ha. Yerim geçen bir ar mı kirli? Katta bir adı. Üydilerden oturamaydık o. Hem astılancı yoksa fakat bizden soru uğradı oluyor. Endi bunu mi telefon qoyatdi ekan? Ko'niga qarab, kulib gapirish kerak endi bunga ham. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Xadicha, qalays tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Akam yaxshimilar? Ha, yaxshi, rahmat. O'zlari? Yaxshi, tursizlar. Rahmat. Jiyalarim tuzumi? Ha, alhamdulillah, yurishibdi. Nima gaplar, Xadicha? Lekin ertadan bitta narsa so'rab telefon qilgandim. Bilasiz, akam tug'ilgan kunlari yaqinda. O'shaning uchun nima olishni bilmayapti-dim. Sizdan bir maslahat olay deb telefon qilganman. Voy, qo'yavering, ovora bo'lmang. Hamma narsa yetarli-ku. Yo'q, yana g'avora bo'laman. Bitta akam bo'lsa-la. Qilmasam uyat bo'ladi-de. Ha, shunaqa-de. Bo'lmasam-chi, Xadicha? Akizli yeni fin olmoqchi edilar. Zo'r chiqqan ekan, hozir yeni modeli. Qana qilgan u? Daysinchi. Voy, kine u ayollarniki-ku. Qilmasa xo'p tuzachi. Ayyo, akizli o'shani olaman deyotdilar. Bilasiz-ku, sochlariga qarab bir narsa qilib yurish yaxshi ko'radilar. O'sha narsani olaman deb yurdilar-da, o'z qachondan beri endi so'raganingizga yetdim-da. Mayli, mayli, xo'p, keling, rahmat, maslahatingiz. Bo'pti, Xadicha, salom deb qo'ying, kelinglar, xo'p? Ha, o'tiringlar, xo'p. Bo'pti. Ana, bo'pladimmi? Bu xonada yaxshi ko'rgan fenomni ham oldirib olaman. Va berim yetganda olib bermas edi. Battar bo'lsin. Ketsa boydan ketibdi. Ne ovqat qilmading? Bugun ozgina ishlarim ko'payib ketdi, o'shanga ulgura olmadim ovqat qilishga. Boshqa bir so'z ham ayta ko'rma. Mumkin bo'lmasa, mayli, mumkin bo'lmasin. Bu menga qiziqmas. Qo'rqinchli emas. Sen faqat meni sev, shu yetarli. Yetarli emas. Yetarli. Yetarli emas, Nihon. Tovam. Sabr qilishim uchun kifoya. Hamon qara. Er xotinni, xotin erini aldab, xullas er xotin bir-birini aldab yuribdi-da. Bunisi unisiga, unisi bunisiga yolg'on gapirib kunini o'tkazadi. A bunaqa bo'lmaydi-yu er xotinlar. Er xotin bir-biriga umuman yolg'on gapirish kerak emas. Nima bo'lsa ham rostini aytib qo'ysa bo'ladi-yu, oilayu tushunadi-yu bir-birimiz. Shunaqa narsa qaragim ahvolni, yolg'on gapirib. Ko'pga boradim, uzoqqa bormaydi-yu bunaqa. Bir oilada yolg'on aralashdim, bo'ldi, darsi ketadi. Nima tushunmaydi-yu shuni odamlar. Gepni to'g'ri aytasiz. Er xotin bir-birini hech qachon aldashish kerak emas. Mana ko'rdingiz, biz ham hech qachon yolg'on gapirmaymiz-ku bir-birimizga. Ha, e. Alloh asrasin bunaqa yolg'onchi er xotin bo'lishdan. Shuni asrasin o'zi. Boshqa bir so'z. Yaxshi emas bu. Ko'pga bormaydi bunaqa oilalarda. To'g'ri aytasiz. Aldab, aldab yaxshi yashayman deb o'ylashadi, to'g'ri. Odamlarga ham hayronsiz.